Biz hozirgacha faqat qermomaylar bilan ojiz qizlarni qo'rqitdik, Yaqub. Bayamqi ishtimo qanjiq bo'lishi mumkin. Paqalchiqida tuki va birarsini qo'rqitib, ondan Surayvatning gapini qilsak yarishidi. Shundaq deyishgach, biz bukkida kelgan bir tup shatutning yeniga keldik. Bu dal shatut pishqan mezgil edi. Yaqub bayamqi qalblarning xushalligida cho'chaklarning ichiga kirib ketganmi, shatutni ko'rib, soyisini pulga sotilgan ujma mushi o'xshaydi dedi. Yaqub, sen sarang bo'lib o'tamsan qandaq? Bu ujma emas, shatut. Bayamma cho'chaklarga kirib ketib, olmani chiqar desang, u qiz ko'ksini kesib oldigandek qo'rqib ketdi. Yana mushundaq biljirlaverdigan bo'lsang, ko'suyim seni biraqla urtoqmaqning cho'chkiga kirgizuydi. Sana o'yin bo'layotgan bilan otni qandaq o'ltirayotganligimni o'zim bilaman. Beshimdagi mavi tosh tikingdimi zerikdim. Eng yaxshisi toshtekni shatut bilan liqlab asta ketib qolayli. Qilgan ishimiz shu bo'lib qola. U shatutga yamashqinicha eng baraqsan yerlarga chiqib ketdi. Menmi ko'saydi shexini ilib bir ikki tal yeb turatdim. Uydan egiz bo'yliq, o'riq bir odam chiqib, meni ko'rib bu suvg'idala turib qoldi. U bar amallar bilan oldida turayotganning atay mushundaq yasnab olgan kichik bola ekanligiga o'zini ishontirishga tirishayotgan bo'lsa-mu, at va dubulga yanada kallisdan o'tmayotgandek edi. Qandaq eshak yo'q, dedi u bu suvg'idan putini ayrimay. Uning bu gapi mening shuncha avvar bo'lib go'zal ma'shuqimga ko'rsatmoqchi bo'lgan hayvatimni biraqli yerga urgandek bo'ldi. Ko'sayni uningga tanglab vaqirdim. Ujmining soyisini pulga sotaman deydigan pasiq senmi? Oldimga kelib yukunmay yana qarab tursan-ku. Qaysi ujmini? Dedi u endi texima hayronlik bilan. To'liq xufsallik qilma, qilgan ishingdan o'zing nomus qilmagan bilan ujmangning yuzi qizirib bu holga kelib qopti. Teximandin qaysi eshak yo'q deb so'raysina? Men dalsini izlab yuratdim. Eshak gallangni ujmangning shexiga esib, o'ligini soyisiga ko'miman. Aşı ko'say bilanmi? Dedi u ya kirib ketmay, ya oldiga kelmasdin. Ko'suyimning xosiyatiga shak keltirma. Xohlasam uni birli shiltib, seni osmonga uchiraman. Yana xohlasam yerni birli noqib, seni yer tishlatguziman. Yana ishonmasang, hozircha buning kichikkina karomatini ko'rib qo'y. Hatto mavi ujmangmi ko'suyimning hayyotidan qanchalik aymindikin. Ko'sayni elib ujmiga shundaq tanglab edim, ustida yoshirinib anglab turgan Yaqub darhol moslashib, shoxlarni putquli bilan biroqli silkib, qattiq erg'itdi. Uning erg'itishidan shatutning yupurmoqlari taraslab, shoxlari qaraslab, pishqanlari yerga chaplashib, paraslab ketdi. Turqumga va gaplarimga ishonishdan o'zini aran saqlab kelayotgan Uzuntira bu karomatni ko'rib ishkini jong'ida yopqinicha ichidan etib oldi. Yaqub sakrab tushdi-da, tuvoq bilan vassini elib, "Oxiri sen degandakdan birini al qildik. Ishonamanki, uning pochiqida seriq bo'lsa-mu tuki bor" dedi. Uning eg'iz burni qon ishgandek bo'lib ketgan edi. Uzuntira uning qilich qalqonliq bu holatini burunroq ko'rgan bo'lsa, mening gap qilishimning hojati yo'qla, ishni etib bo'latdi. Bu g'alba mening bayamqi susluqimni qochirib, ma'shuqimga o'zimni cho'qim bir ko'rsatish niyatimni mustahkamladi. Yaqub o'ynab cho'glab degandek oldimga ketyotdi. Biz uning ishkiga kelganda ot ixtiyorsiz uyning oldidagi saylikka kirib ketdi. Yaqub qo'lidagi tuvoq bilan otning beshini to'sib baqdi. Vaqirab vassi bilan sag'risiga netchini urdi. Lekin at qo'zg'almasdan garajlatib saylarga tutish qildi. Bu qiyachiyani anglab, uydan dadisi yugurib chiqdi-da, o'zining sayligida turgan g'alati narsalarni ko'rib ketib qoldi. Yaqubning turqi bilan ko'say tutib olgan dubulg'iliq bir otliq har qanday odamni o'ng ekanligiga gumonlandiratdi. U birdam esiga kelgandan keyin baranga yo'laklik teshangni oldida nima bo'lsa bo'lib bir jangga kirmoqchi bo'ldi. Orqadan chiqqan ayoli "Voy anam" deb vaqirab ketdi. U muqalliq bir jidanning hidini olgandek ishik oldidagi chilakni so'l qo'liga, ichidagi cho'mishni o'ng qo'liga elib eriga yondashdi. Yaqub oldimga o'tib yana meni tunishtirmoqchi bo'lib turibdi. Men ishning boshqacharoq ekanligini bayqab, avval so'z boshlab oldim. "Tag'a, mava eliq kuni adolatning somkisini bulab mangan lalma bola shu. Siz menga uningga gap qilib qo'y demaganmi? Gap qilsam u anglamadi. Shunga bugun achchig'imda uni urib yuz-ko'zini qonga bo'ydim. Andin beshiga qora xalta kiydirib, eski chapanga yo'gab, o'ng qo'ldagi tayg'i bilan so'l qo'ldagi tovuqiga jang chaldirib sazoy qildirgan holda oldingizga elib keldim. Buni men hozir sizga topshiraman. Ikki qo'lini etimning qo'ylug'iga bog'lamsiz, yo ikki putini o'zingizning barig'iga osamsiz, ixtiyoringiz." Yaqub somka voqeasini esiga elib, kechish vaqtining kelganligini allburun his qilgan bo'lsa-mu, bo'layotgan gaplarni kallasidan o'tkazib olishga tirishib, vas tuvoqlarini tashlab, keyniga 2 qadam dajib turdi. Mening gaplarimga bo'lgan hayronligi uning jon saqlash istiginimi besib tushgan edi. Ayol qapig'ini to'rib og'zini ochganicha bayamqi gaplarimni xuddi qadimgi yunonchini anglagandek angladi.
Agar eri azroqli shapa bersa, mushu turqida oldida turg'ini Iskandar Zulqarnayn bo'lgan taqdirdami, chaynalgan saylar uchun meni otdan yulib olgan bo'ladi. Eri yili Yaqubqa, yili manga qarag'ach kimni urishning to'g'ri bo'lganligini titlab bo'lolmay ketib qoldi. Ikkimizning talati va mening gaplarim uningga chaynalgan saylikni unutildirib etgan edi. Nimaga qarab tursilar? U qechib ketsa men endi tutib bermayman. Ammo qo'lingizdagi chelakni uning beshiga kaydiringda, chumuch bilan ustidan uring. Ayoli gapimni anqira olmasimi, talaffuzimdan saylikni chaynagan ashu deganimni tushungan bo'lsa kerak. Yaqubga labbida bir qarab edi. Yaqub endi qechishni kechiktirmadi. Tag'a, nima jafo bilan oldingizga aykelsam, uni yana qachirib qo'yganingiz nimasi? Tishang bilan tizig'i urmay qarab turdingiz-ku. Endi ishkinglar, o yerga berib kun petish tarafga qarab bo'ktirmida turinglar. Men kun chiqish tarafdan uni surib kelay. Oldinglarga kelgan hamon varqirab chiqib asirga elinglar. Men shundaq deb bo'libla otning yon peshiga kusay bilan shundaq bir urdimki, otning jiddiy qo'zg'ilishidan beshimdagi toshtekmi tushib cheqilib ketdi. Otni choptirib mahaldan chiqib Yaqubga yetishdim. Men xuddi uni rost tutib berish uchun kelayotgandek, u eriqdan otlab, ot kirolmaydigan yerga chiqib oldi. "Odam emaskansan", dedi Yaqub menga g'azab bilan o'miyib. "Asli bu maliga meni tutib bergini beribdi ekansan. Og'zingni yum Yaqub. Men shundaq demagan bo'lsam, bu chaqqichi u Tishang bilan ikkimizning mingisining qetiqini odlashtirib etgan bo'ladi. Yilimisan panqay, men o'ylagandan ko'p kechikib qashding." Yaqub bir ishinib, bir ishonmay otga agishib mangdi. U qaydigandek bir eg'izmi gap qilmay kaynimdan kelyotdi. "Yaqub", dedim men kaynimga qarab. "Baya ot minishga bak oldiryotding. Hozir nimishqa bir minib paqay demaysa? Otning egisi chiqib bu chaqa izlayotgandi", dedi Yaqub menga qarashqimi erinib. "Atdiganning yoqi otni sen minsang, balog'i men qalamdim." U ko'nglimdagini tushunib bo'lgan edi. Demisimi, otni qo'yib qo'yish masalasi beshimni og'irtib. Egar bilali bog'lab qo'yganga qaraganda, egisi bu chaqqicha chiqmay qolmaydi. Men maliga kirib, yiroqdala otni izlab yurgan uy egisini ko'rdim. Otning egisimi meni savdash uchun belidagi qamchisini chiqarib yugurib keldi. 4-5 metr qolganda men uning oldida to'xtab, bayamning yoqi o'ylab olganlarimni og'zimdan to'kib etdim. "Etingiz baya 3 yoshlik bir balani tipetdi. Men uning mingisi saq 4 parcha bo'lib ketdimikin degan edim. Lekin u yana o'rindan turib yig'ilgan peti uyga kirib ketdi. Uning dadisi to'limi achchig'i yomon odam. O'tgandimi balamni tepdi deb bir mikiyonni qo'g'lab tepib o'ltirib 7 chujisini yetim qildi. Bu qitimmi dadisi chiqsa, odam o'tadigan yergami ot bog'lagan bormi, bog'lisimi putini tushab qo'ymamdi deb achchiqlanganicha otga pichoq tiqib o'tdim. Sizni to'g'lay desam, qaysi uyga kirib ketganligingizni bilmaydi ekanman. Shunga otga tasdi mindimda boshqa yerga akitib turdim. U chiqib otni topolmay kirib ketgan o'xshaydi. Yana chiqib qilishdan burun darhol ketib eling. Mendan so'rab qolsa, bolangiz o'zi otning qunga yog'och tiqqan deb qo'yarman. Bog'lab qo'ygan etining oq yerdan bir hodisiga shohid bo'lib qolishdan ansirgan odam meni otdan yulab tushirdi-da, og'zini sat bir buzg'anchi ketib qoldi. Uning etiga yog'och tiqqan bolani tilladimi? Yoki balani tepgan etini tilladimi bilmayman. Ish qilib meni tillamag'anligi aniq.